Yana mushu tajovuzchilarning, bu nomussizlarning vatanimizning ichida shunchalar millionlagan yoshlarimizga hammasi mushu Sulaymon aziz qarindishimiz ko'rgan kunni ko'ryotdi. Vatanning ichida lagerlarda emgak majburiy emgakda ishlashga majburlanayotgan shu yoshlarimiz. Biz ancha-muncha videosini ko'rayotgan shu zavodlarda ishlayotgan qiz ayollarimiz buni ko'ryotdi. Mushunda ishning kunni ko'ryotdi. Biz nurg'uldirimiz o'ylay tuqqanimda ish bo'lmasa, bu zavoddagilar ancha-muncha bir uyga yordam qilib qayirgan ota-onasiga Xitoyning vatanning ichidagi jazo lagerlaridek kunni ko'rmay biraz yaxshi bo'lishi mumkin deb o'ylab qolishi mumkin hamda insonlar. Ammo 3 yil turish jarayonida ana shunday paskina to'q zavodida shu yerda ishdak ishlatilib, uning kaynidan oyda bir aqatim 100 so'm pul bilan sopun o bu narsani elishga ruxsat qilib shuni shu jinoyatchini aytgandek aytib 3 yildan buyon hech kim u yerda ishlayotgandan keyin bir tiyin pulni biz saqlab beramiz degan nomussizlarcha bu Xitoyning iflos so'zi bilan qarab boqaylik. Shu yoshlarimizningki bekorlik ishlatilayotganligiga. Bu bir o'rnak yani. Bugunmi ham chet elda nomussizlarcha shunchalar jinoyat yuz berayotgan bir paytda yana Xitoy xuddi o'zgarib qolgandek sharoitlarningki vaziyatning siyosatning yeniklab qolgandek tuyg'u bilan nomussizlarcha Xitoyning shu jinoyatini oqlash uchun vatanga berayotgan, kelayotgan, Xitoyni oqlash uchun video tortib yollayotgan nomussiz, vijdonsiz Uyg'urlar, Uyg'ur millatidan hisoblanishga asla loyiq emas ular. Shu maxluqlar bugun hali ham millatimizning ichidan chiqib Xitoy bilan bir safda hangrayotgandi. O'ylab qo'yaylik. Buni tasavvur qilib boqaylik yani. Bu bir ishga yani bir millatning ichidan agar 100 insonning beshiga kasimi normal ishda deyildi hamda. Umumiy bir millat tortayotgan yani sanoqsiz sonni yani hech kim tasavvur qilolmaydigan darajada yosh qiz yigitlarimiz naminalida chirib ketyapti o'ylab boqaylik. Mushuni ko'rib turib yani hech bir ish bo'lmagandek nomussizlarcha Xitoy bilan apoq-chapoq bo'ldiganlarni o'ylab boqaylik. Bularga aslida mushu chet eldagi erkin dunyodagi mushu vijdonsizlarga eng cho'ng qachatamdi bu Sulaymon qarindishimizning chiqib bu narsalarni oshkorlashi yani. Millat bu ko'rayotgan millatimizning ko'rayotgan kuni bu qadrli ko'rinmadirmiz. O'ylab boqaylik. Dushmanimizning qandaqligini tasavvur qilib boqaylik yani. Sharq Turkiston, butun Sharq Turkistondagi jinoyatlar, Xitoyning o'lkalardagi butun zavodlardagi jinoyatlar, u yerdagi qulluq bechora xalqimizni tortayotgan. U yer yetmadi butun boshqa davlatlarga halqib chiqqan bu jinoyatlar, o'ylab qo'yaylik. Yani inson buni ishongusiz darajadagi bir kechirmishlarga bo'ladi. Ya mushular bizga ibrat olmasa, mushular bizni uyg'otolmasa, mushular bizni birlashtirolmasa, nima birlashtirdi acaba? Haqiqatan Alloh har birimizga dushmanni haqiqiy tunib shuningga yarasha ish qilishga, harakat qilishga kuch-quvvat bersin bizni shuningga. Dushmanga qarshi haqiqiy birlashishga nasib qilsin bizni. Bo'lmasa bu nomussiz tajovuzchilarni o'ylab boqaylik. Buningga jazodan boshqa hargiz buning bilan yaxshi normal bir munosabat bilan bu tajovuzchilardan qutulish mumkin emas yani. Buningga eng qattiq qo'lliqning eng vahshisini qilmay turib, haqiqiy kurashga otlanmay turib bu nomussiz tajovuzchilarning na vatan ichidagi na sirtidagi jinoyatini to'xtatish, buni to'sib qilish mumkin emasligini ko'rib olishimiz kerak yani. Mushu bir davrda, mushu minut soatlarda yuz berayotgan jinoyatlarni bir minut tasavvur qilib boqaylik yani. Buning boshqa so'z kor qilmaydi bu jinoyatchilarga. Hali ham shunday bir sharoitda bexud yashamayli, bexud turmayli. Alloh aql, vijdon, iymon ato qilsin har birimizga buni tushundirgan.